Janubiy Koreyada plastik operatsiya Koreya qizlari uchun oddiy hol bo'lib qolganiga ko'p vaqt bo'lmagan. Ya'ni Janubiy Koreyalik 74% qizlar maktab bitiruv kechasiga oz qolganda ushbu operatsiyani boshidan o'tkazadi. Siz ko'rayotgan suratlar jarayondan oldin va keyingi natijalar mahsulidir. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, asosan ular uchun ko'zning katta bo'lishi va labning qalinroq holatga keltirish katta ahamiyat kasb etadi. Tungi Janubiy Koreya esa dunyoning boshqa mamlakatlaridan farq qiladi. Agar kimda-kim sigareta cheksa, $100 jarima to'lashga majbur bo'ladi. Hatto bu keyin isbotlansa ham.